İbn Hubayra Umaviylerinin Irak'taki en şefkatsiz qonxor valilerden biri bo'lgan. Abu Hanife rahimahullah'a bir vazife beradi. Şunday vazife topshiradi ki, qo'lingizdagi uzukdagi muhr bilan deydi. Barcha hujjatlarga muhr bosasiz. Odamlar birovlarning o'limiga ham, birovlarning surgun qilinishiga ham. Abu Hanife rahimahullah buni qat'iy rad qilganlar. Agar bajarmasang qamayman dedi İbn Hubayra va qamaganlar. Qamab kaltaklab azor berganlar. Va oraga odamlar tushib, hurmatli kishilar qo'shilib imomga bir oz ozodlik olib berganlarda vaqtincha. İmom Makka-i Mukarramaga qochib ketganlar Abu Hanife. To Umaviylar saltanati bitmaguncha u yoqdan kelmaganlar. O'sha davrda Makka'da yashaganlarda Hijozning ulamolari bilan gaplashganlar, ular bilan demak mutolaa qilganlar, ular bilan ko'rishganlar. Har bir ish hech kimning boshida behikmat bo'lmaydi. İmom Abu Hanife rahimahullohning Umaviylardan qochib Makka'ga ketishlari u kishining yana ilmlarini oshiga xizmat qildi. Xuddi shayximiz Hazrat Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf Hazratlari hijratga ketganlardan keyin yana ham ilmlari oshib kitob yozishga berilib ketganlaridek. Hammaning boshida shunday. Ko'zimizga yomon ko'ringan narsa, ko'zimizga qiyin, yaxshilik emas, yomonlik bo'lib ko'ringan narsa u bizning ko'zimizga shunday ko'ringan. Aslida esa bizning foydamiz bo'lishi mumkin. Bizga foydali va yaxshi ko'ringan narsa bizning ko'zimizga yaxshi ko'rinadi. Aslida esa u bizning zararimizga bo'lishi mumkin. Banda doim Robbisiga qaytsin, Robbisiga qochsin, Robbisiga suyansin. O'zi fikri va xulosasida hur bo'lmasin.